Yolg'onchi dunyodan izlab bitta rost. Ozmi ko'pmi rizqim terib yuribman. Ishlarim yurishmay qolganda biroz. Kimlarni kimligin ko'rib turibman. Borimda borini poyimga otgan, yo'g'imda nomimni bir tinga sotgan. Shaytonning hiylayu domiga botgan, kimlarni kimligin ko'rib turibman. Yo'qchilik boshimda urganda chaqib, ishlar ham teskari ketganda tag'in, begonalar bo'lib jigardan yaqin, kimlarni kimligin ko'rib turibman. Ishonganing ko'zing uyib ketarkan, bildirmayin tiqsiz suyib ketarkan. Bu saboqlar bir umrga yetarkan, kimlarni kimligin ko'rib turibman. To'g'ri yo'ldan uzoq ketgan qadamlar, jahannamga borib yetgan qadamlar. Eh, bunchalar bo'lib ketdi odamlar, kimlarni kimligin ko'rib turibman. Kibr to'la amallarga sotilgan, bir ikki so'm topib itdek quturgan, pul turganda oqibatga tupurgan, kimlarni kimligin ko'rib turibman. Bir do'stu yana biri ulfatda, biri quzg'un yana biri kalxatda. Der edilar do'st bilinar kulfatda, kimlarni kimligin ko'rib turibman. Yolg'onchi dunyodan izlab bitta rost, ozmi ko'pmi rizqim terib yuribman. Ishlarim yurishmay qolganda biroz, kimlarni kimligin ko'rib turibman. Milka Cookies Sensation.